Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem azizler, Allah'a hamd, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e, bu zatın ashablarına, ailelerine, Allah subhanahu ve teala'nın rahmetleri nazil bulgen bulsun. Allah subhanahu ve teala bu cümleden bu cümleye kadar bilmesten kılgen hatalarımız, kemçiliği, günahlarımızı uzun mağfiret eylegen busun. Allah Celle ve Ala acizana kıledigen ibadetlerimiz, dualarımızı kabul eylesin. Muhterem azizler, bugünkü cümle sohbetimiz Ramazan Aylar Sultanı degen mevzuda boladı. Büyük Ramazan ayını bütün İslam ümmeti müştah bulup kütadı. Yeryüzündeki hemme Müslümanlar mene şu bir ayını, Ramazan ayını kütüşedi. Peygamberimiz Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve o zatının ashabları, tabi'inler, tabi'a tabi'inler, şu gün geçe bulgen belçe Müslüman halkler, mübarek Ramazan ayını intikip kütgenler, mene şu ayının faziletlerine müyesser buluşları için sa'yu hareketlerini kılgenler. Sizi biz hem mene şu mübarek Ramazan ayına yakınlaşıp kaldık. Peygamberimiz Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mene şu mübarek Ramazan ayı hakkında bir uzun hadis var. Mene şu hadisi şerifini bugün sizlerge havale kılamız. Bu hadis meşhur sahabe Salman Farisi radıyallahu anhu tamamlarından rivayet kılınadı. Khatabana Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme akhir yevmin min şaban feqal ya eyyuhel nas innehu kad adallakum şehrun azimun şehrun mübarekun fihi leyletun khayrun min elfi şehr فرض الله صيامه وجعل قيام ليله تطوعا. من أبو حديث نبي غمر عليه الصلاة والسلام شعبان آخر كل ردة خطبة قلب صحابة لرجم موعظة قلب اتلر أي إنسان لر در حقيقة بيوك بركة لأي سلنين أستلرنجة ساي صالب كلمقتة. Bu ayda bir keçe var ki min aydan yaxşıdır. Bu ayını Allah rozasını farz kıldı. Tündeki kıyam ibadetini ise nafil kıldı degenler. Bu hadiste Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanlara hitap kıldılar. Ey insanlar, bu ay sizlere saye salıp gelmekte deyip bu ayının faziletini ettiler. Uluğ ay ve berekatli ay dediler. Demek mana şu aydan bu ümmet ogah bo'lishlari uchun hali bu ay kirishidan oldin Rasulullah sallallohu aleyhi ve sellem bu aydan ogohlantirib qo'ydilar. Chunki tayyorgarlik vaqtidan bo'lsin. Hali bu ay kirishidan oldin biz Ramazonga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Qanaqa tayyorgarlik ko'riladi Ramazonga desa, bozorga borib uyumuzni oziq-ovqatga to'ldirib tayyorgarlik qilmaymiz. Ramazon oyida yeyishni o'z-o'zidan kamaytiramiz. Ya'niki ikki mahal taom yeyiladi Ramazon oyida: saharlik va iftorlik. Qolgan kunlarimizni hammasini 4 vaqt, 5 vaqtni bitta qilib 2 vaqtda yemaymiz. Balki mana shu ikki mahalda mutadil taomlarib ochlik, tashnalik nimaligini his qilishimiz kerak Ramazon oyida. Tayyorgarlik qanaqa bo'ladi desa, tayyorgarlik ruhiy tayyorgarlik bo'ladi. Musulmon kishi o'ziga va'da beradi. Inshaalloh taolo mana shu Ramazon oyi chiqib ketishi bilan mening gunohlarim kechiriladi. Men gunohlarim kechiriladigan amallarni qilaman deb o'ziga azmi qaror qilish kerak musulmon kishi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki, kimga Ramazon oyi kirsa-yu uning gunohlari kechirilmasdan Ramazon oyi chiqib ketadigan bo'lsa,
şu insanın burnu yerge işkalsın degenler. Yani xar bolsun degenler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün gözümüzü açıp mübarek Ramazan ayıge tereddüt kıleylik. Tayyargarligimizi koreylik. Ruhi cihetten tayyargarlik koreylik. Bu künnin birer teruzasını kaldırmayman. Bu künnin birer tününü ibadetsiz ötkizmeymen. Ramazondagi tundagi taravih hatmi Qur'onlarga albatta qatnashaman, nafsimga qarshi kurashaman degan azmi qarorni har bir musulmon bugun oldiga qo'yish kerak. Ruhiy tayyorgarlik bo'lsa yaxshi bo'ladi inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu oyni nima dedilar? Buyuk va barokatli oy dedilar. Va bu ayda bir kecha borki ming aydan yaxshi. Bunaqa imtiyoz qayerda bor? Bir kecha ibodat qilasiz, toat qilasiz, Allohu taolo ming aydan yaxshiroq bo'lgan ajrni, savobni ato qiladi. Ming oyimiz 83 yilu 4 oyni tashkil qiladi. Bitta insonning umri bu. Bunga ham tayyorgarlik qo'yishimiz kerak azizlar. Bozorga borsangiz, molingizni eng qimmatga oladigan xaridorga sotasiz-ku axir. Nima uchun? Alloh bilan o'zingizni o'rtangizdagi bo'ladigan savdoda molingizni qimmatga o'tkazmaysiz. Amalni inson qadriga yetish kerak. Boshqa ummatda bo'lmagan deydi bu imtiyoz. Bu ummatga Alloh taolo bergan mana shu imtiyozni. Shuning uchun buni biz jiddiy qabul qilishimiz kerak. Bu Qur'onda kelgan bu xabar. Laylatul qodri khayrun min alfi shahr. Qadr kechasi ming oydan yaxshi deb Alloh xabar bergan. Bu bir hadisda-ku bor. Lekin hadisdan tashqari Qur'oni Karim oyati buni bayon qiladi azizlar. Undan keyin mana bu oyning ro'zasini Allohu taolo bizlarga farz qildi. Tundagi ibodatlarni nafil qildi azizlar. Inson hayotini bir oy to'liq ibodat bilan o'tkazishi qiyin. Misol uchun kim aytadi? Men bir oy kechayu kunduz ibodat qilgan kishi sifatida o'zimni shunchalik riyozatga, ya'niki mashaqqatga uraman deydi. Buni hech kim qila olmaydi. Illo inson umridagi 12 oyning bir oyida inson butun bir oyni to'liq ibodatga aylantirishi mumkin. Nima uchun bilasizmi? Kunduzlari roza tutishni Alloh taolo farz qildimi? Farzdan buyuk ibodat yo'q dunyoda. Allohu taoloning farmoni, buyrug'i qat'iy dalil bilan sobit bo'ladi, bu farz deyiladi. Subhdan to shomgacha ro'zani niyat qilgan odam shu subhdan boshlab shom namozining vaqtigacha ibodatda yuradi. O'zi bilmaydi. Bozorda yuradi, masjidga boradi, ko'cha-ko'yda yuradi, lekin tinimsiz ibodat qilib yurgan bo'ladi. Chunki u ro'zador, u Allohning bitta farz ibodatini bajarmoqda. Endi xuftan namozini o'qiydi, taravih namozlarini o'qiydimi? Biroz keyin mizg'iydi, keyin tahajjud namoziga turadi, undan keyin sahar turadi, saharligini qiladi va bomdod namozini jamoat bilan o'qiydi. Tunni ham ibodat bilan o'tkazgan bo'ladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bitta hadis bor. Kim xufton va bomdod namozini jamoat bilan o'qsa, tunda ibodat qilgan bo'ladi deganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Mana shu bir oy biz tinimsiz kechayu kunduz ibodat qilgan insonga aylanishimiz mumkin, lekin boshqa oylarda buni qila olmaymiz. Ana shuning uchun muhtaram azizlar, bu oyni g'animat bilaylik. Hadisni qo'llaydigan yana bitta qisqa hadisga to'xtalib o'tamiz. Man soma ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambi. Muttafaqun alayh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilar: Kim iymon keltirgan, ya'ni aniq ishongan va savob umid qilgan holda Ramazon oyining ro'zasini tutadigan bo'lsa, uning qilib o'tgan gunohlari mag'firat qilinadi, dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ro'zamizga savob beriladi-ku,
Lekin savobdan tashqari Alloh subhanahu va taolo mana shu tutgan ro'zamiz sababidan ba'zi gunohlarimizni mag'firat qiladi, o'tib yuboradi. Tunda ibodat qilish haqida ham bitta qisqa hadis bor, unga ham to'xtalib o'tamiz. Man qama ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Kim Allohga ishongan va undan savob umid qilgan holda Ramazonda qoim bo'ladigan bo'lsa, ya'ni tunlarida qoim bo'ladigan bo'lsa, uning muqaddam o'tgan gunohlarini Alloh mag'firat qiladi deganlar. Demak, roza tutishda ham gunohimizning mag'firat bo'lishi bor, Ramazon tunlarida ibodat va qoim bo'lib o'tkazishligimizda ham gunohlarimizni kechirilishligi bor. Bu hadisni davomida payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilar: فَمَنْ تَطَوَّعَ فِيهِ بِخَسْلَةٍ مِنَ الْخَيْرِ كَانَ كَمَنْ أَدَّ فَرِيضَةً فِي مَسِمَهُ وَمَنْ أَدَّ فِيهِ فَرِيضَةً كَانَ كَمَنْ أَدَّ سَبْعِينَ فَرِيضَةً Kim bu ayda bitta nafil bo'lgan yaxshi amalni qiladigan bo'lsa, boshqa oylarda farz ibodatini ado etgandek bo'ladi. Va agar kim bu oyda bir farz ibodatini ado etadigan bo'lsa, boshqa oylarda 70 farz ibodatini ado etgandek bo'ladi deganlar. Demak, bu oyda beriladigan fazil o'zgacha. Naflga farzni maqomi darajasi, ya'niki savobi beriladi, farzga esa 70 ta farzning savobi maqomi darajasi beriladi azizlar. حديث دوما وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وهو شهر المواساة وهو شهر يزاد رزق المؤمن فيه و صبر ايدور صبرنين ثواب فقط جنت دور و مهر مروات كونغل اولادغان ايدور و شندي بر ايدور كي مؤمنين رزقه O ayda ko'paytiriladi deganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Demak, roza uchun sabr kerak. Ochlik, tashnalikka chidash uchun insonda sabr kerak. Gunohdan to'xtash uchun insonda sabr bo'lish kerak. Demak, bu roza sabrdir. Sabrning mukofoti jannat bo'ladi. Mehr muruvvat ko'rsatadigan oy mu'minning rizqi ziyoda bo'ladi. Allohu taolo yana Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ألبتة سابر قلقوش لرقا آخرتة مكافات لر بحساب برلادة ديد الله تعالى. دمك سابر بلن روزة تتسم ونقى الله تعالى بحساب أجر مكافات لر برلادة إن شاء الله. ينا پیغمبر من رسول الله صلى الله عليه وسلم اتلر من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Kim dunyoda bir qiynalgan insonga yengillik bersa, ya'ni mushkulini oson qilsa, Allohu taolo unga dunyoda va oxiratda oson qiladi. Qarang. Bu dunyoda bir mu'minni og'irini yengil qildingiz. Allohu taolo sizga dunyoda ham, oxiratda ham yengillik beradi. Allohu taolo bandani birorta bir amalini zoyi ketkizmaydi. Birovni yukiga ko'tarishib olsangiz ham Allohu taolo shu dunyoni o'zida ham beradi sizga, oxiratda ham og'ir ahvolda qolgan paytingizda Allohu taolo sizni og'iringizni yengil qiladi. Imom Muslim rivoyati. Mana bu kelayotgan muborak Ramazon oyi munosabati bilan davlatimiz rahbari ehtiyojmand insonlar, ayniqsa nogironlari bor farzandlar holidan xabar olish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash muhimligini alohida qayd etdilar. Shu bois eshitishida nuqsoni bor 500 nafar bolaga bepul koxlear apparati va boshqa implantlar hozirlashlik uchun 62 milliard so'm ajratildi. 2000 nafar bola eshitish moslamalari bilan ta'minlandi. Muborak Ramazon arafasida bo'ladigan bir yurtimiz bo'yicha bo'ladigan xayrli ishlar. Hadisi davomi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Kim agar bir ro'zadorga iftorlik qilib beradigan bo'lsa,
bo'ynini do'zaxdan ozod bo'lishi va gunohlari mag'firat bo'lishiga sababchi bo'ladi dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan odamlar so'rashdi: "Ey Allohning rasuli, bizni hammamiz ham ro'zadorga iftorlik qilib berishlikka mablag' topolmaymiz-ku." Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki: "Bu savob ro'zadorga bir qultum sut yoki bitta xurmo yoki bir hoplam suv bergan kishiga, ammo kim ro'zadorni to'ydiradigan bo'lsa, uning gunohlari mag'firat bo'ladi va Allohu taolo uni mening havzimdan sug'aradi, to jannatga kirguniga qadar chaqamaydi", dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. وَكَانَ لَهُمْ مِثْلُ أَجْرِهِ مِنْ غَيْرِ أَنْ يَنْقُصَ مِنْ أَجْرِهِ شَيْئًا. Ro'zadorga iftor qilib bergan kimsaga ro'zadorning savobining mislichalik savob beradi, uning ro'zadorning savobidan kamaytirilmagan holda, dedilar. Demak, ba'zi insonlarda shunaqa xulosa paydo bo'lib qolishi mumkin: "Ha, men agar ro'zadorga iftorni qilib beradigan bo'lsam, o'zim ro'za tutmasam ham ro'za tutgandek bo'lar ekanman", degan xulosaga kelinmasin. Nima uchun? Hammani zimmasida ro'za farz. O'zi ro'zasini o'zi tutadi, ammo iftor qilib bergani uchun alohida savob oladi. Bu ro'zani o'rnini boshqa hech narsa bosa olmaydi. Bu farz. Shu o'rinda azizlar, bitta narsani eslatib o'taylik. Ro'za ibodati shunday ibodatki, bu ibodatdan ko'ra insonni chiniqtiradigan ibodat yo'q. Ramazon oyida ochlik nimaligini bilmagan yoinki tashnalik nimaligini bilmagan badavlat odamlar ham nima qiladi? Och qoladi va tashna bo'ladi. Ochlik nimaligi, tashnalik nimaligini ular qadriga boradi. Shuning uchun Ramazon oyida boylar ham saxiy bo'lib qoladi. Nima uchun? Ochlik, tashnalik nimaligini biladi ular ham. Bu Ramazon oyi, azizlar, insonni shunday tarbiyat qiladiki, insonni nafsini jilovlaydi, nafsini tarbiyalaydi, nafsini jilovlashni insonga o'rgatib qo'yadi. Biz mana hozir yoshlarimiz ayniqsa juda ham sabrsiz bo'lib tarbiya topyapti. Sabr toqat yo'q, avvalgilarning sabri yo'q hozirgi yoshlarda. Nima uchun? Mana shu ro'zalarni tutturishimiz kerak. Bomdod namozlarida turish kerak. Birozgina toplanish kerak ular. Mashaqqat, qiyinchilik, ochlik, tashnalikni o'rganish kerak. Ana shunda hayotning achchiq chichuqlariga sabr bardosh qiladigan bo'ladi. Demak, inson ochlik, tashnalik nimaligini bilmay yashasa, uning nafsi quturib ketadi. Demak, mana shu Ramazon oyi bizlarga nafsni jilovlash, nafsni tarbiyalashni o'rgatadi. Muhtaram azizlar, ro'zadorga buyuk bir fazil beriladi qiyomat kunida. Ana shu hadisni o'rganamiz. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, jannatning rayon degan darvozasi bor. Undan qiyomat kunida ro'zadorlar kiradi. Ro'zadorlar bilan birga boshqa hech kim u darvozadan jannatga kirmaydi. Qiyomat kunida aytiladi: "Ro'zadorlar qani?" deyiladi. Keyin ro'zadorlar boradi va jannatning rayon darvozasidan jannatga kiradi. Ularning oxirgisi kirgandan keyin bu darvoza qulflanadi. Ulardan boshqa hech kim bu darvozadan jannatga kirmaydi, deganlar. Azizlar, ro'zadorlik bir fazilat. Jannatga kirish bitta fazilat, ammo jannatning alohida darvozasidan e'tiborga molik holatda jannatga kirish sharaf ustiga bir sharafdir, azizlar. Buni g'animat bilaylik. Muhtaram azizlar, ro'zada shunday bir fazil borki, Alloh subhanahu va taolo ro'zadorni jahannamdan uzoqlashtiradi. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'adallahu bidhalika al-yawm wajhahu 'anil nari 70 kharifan." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Bir banda bir kun Alloh yo'lida ro'za tutsa,
Allahu Teala onun yüzünü 70 kuz yani 70 yıl cehennemden uzak kıladı. Bir tane sen bileylik azizler. Biz kılgen yaxşı amelimiz bilen deyilik ki cennet bilen tuzak demek birbirine karşı tarafta durdu. Kişi yaxşı amel kılgeni sarı cennetke yakınlaşıp tuzaktan uzaklaşıp bora uğradı. Demek rozador bir kun Allah yolunda rozu tutadigan bo'lsa 70 yillik masofada cehennemden uzaklaştırıladı. Demek bu katta fazil. Mana bu ayda ko'pchilik so'rashadi. Bu ayda nima amal qilishimiz kerak? Bu ayda azizlar ko'proq Qur'on tilovati bilan shug'ullanishimiz kerak. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, roza va Qur'on bandani shafaat qiladi. Roza aytadi: "Ey Robbim, men buni taom va shahvatdan to'sib qo'ygan edim kunduz kuni. Meni u haqida qiladigan shafaatimni qabul qilgin" deydi. Va Qur'on aytadi: "Ey Rob, men bu bandangni tundagi uyqulardan to'sib qo'ygan edim, tutib qolgan edim" deydi. Va bu ikisi roza va Qur'on o'z sahobini shafaat qiladi deganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Demak, azizlar bu oyda ko'proq Qur'on tilovatini qilishimiz kerak. Endi rozani ham darajasi bor. Rozani ham darajasi bor. Xo'p. Hammaning rozasi bor. Ko'pchilik shunaqa roza tutadi. Qanaqa desa, subhdan to shomga qadar yemoqdan, ichmoqdan va ayoli bilan jinsiy munosabatga kirishmoqdan saqlanadi. Bu odam ham rozador odam bo'ladi. Bu odam qiyomat kunida roza tutmagan kishi sifatida Allohning huzurida javobgarlikka tortilmaydi. Roza tutgan odam bo'ladi. Lekin hozir biz aytdik-ku, rozadorga beriladigan savoblar, rayon jannatidan jannatga kirish, mukofotni Alloh taolo ko'paytirib berish degan narsalardan mahrum bo'lib qolish ehtimoli bor. Ikkinchi darajadagi rozador u yemoqdan, ichmoqdan va ayoli bilan jinsiy munosabatga kirishmoqdan saqlanish bilan birgalikda ko'zini haromdan, qulog'ini haromdan, qo'lini harom va shubhadan, oyog'i bilan harom joyga yurib borishdan saqlaydi. Butun vujudini saqlaydi. Butun vujudi bilan ro'zador bo'ladi. Tashqi a'zolari bilan ro'zador bo'ladi. Mana bu kishiga hadislarda va'da qilingan ro'zadorlarga beriladigan ulug' ajr mukofotlarining hammasi loyiq va munosib bo'ladi inshaalloh. Uchinchi turdagi ro'zador bor. Bu payg'ambarlar va ba'zi solihlarning ro'zasi. Alloh taolo bizni ham shu yuqori maqomdagi ro'zaga nasib qilsin. Ular biz yuqorida aytib o'tgan tashqi a'zolarini gunohdan saqlash bilan birgalikda qalbiga ham gunoh ishni keltirmaydi. Ularning qalbi ham ro'za tutadi. Bu ro'za xos kishilarning ro'zasi bo'ladi. Xoslarning xossi bo'lgan kishilarning ro'zasi bo'ladi. Shuning uchun biz e'tibor qaratib qo'yaylik. Hech bo'lmasa ikkinchi darajadagi ro'zador bo'laylik. Ramazon oyida ro'za tutdikmi? Tilimizni tiyaylik. Ko'zimizni ehtiyot qilaylik. Qulog'imiz bilan mola, ya'ni gaplar, g'ibat, yolg'on gaplarni, keraksiz narsalarni eshitishlikdan saqlanaylik, to'xtaylik. O'z-o'zidan ro'zador odam qo'li bilan ham oyog'i bilan ham gunoh ishga nima qilmaydi, harakat qilmaydi azizlar. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bir hadislari bor. Man lam yada' qawla zur wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Payg'ambar alayhi salatu va salam aytilar: Kim yolg'on so'zdan va unga amal qilishdan tiyilmasakan, uni taomu ichimlikni tark etganligiga Allohning ehtiyoji yo'q. Alloh muhtoj emas.
biz yolg'ondan tashqi azolarimiz bilan qiladigan gunohlardan tiyilmasakamiz och qolishimiz va tashna bo'lishimizdan foyda yo'q. Otiga ro'za tutgan bo'lamizda. Mana muhtaram azizlar, mana muborak oy yaqinlashib kelmoqda. Hammamiz yana harakatda bo'laylik. Oila a'zolarimizga ham mana shu oyni eslatib qo'yaylik azizlar. Mana shu oy Allahu Taala gunohlarimizni mag'firat qilsin. Mana shu oydan gunohlardan xoli bo'lib chiqishlikni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. Muhtaram azizlar, bu oy rostmana nafs bilan kurashadigan oy. Qarang. Insonning asosiy ikkita dushmani bor. Birinchisi nafsi, ikkinchisi shaytonlar. Nafs ichki dushman, shaytonlar tashqi dushman. Mana bu oyda Alloh subhanahu va taolo sizni bizlarga ichki va tashqi dushmandan himoyalanish vositalarini beradi. Birinchidan Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Ramazon oyi kirganda jannat eshiklari ochiladi, do'zax eshiklari qulflanadi, yopiladi va yomon jinlar kishanband qilinadi dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ramazonning birinchi kechasida o'zingizda bir ruhingizda yengillik his qilasizmi? Hamma his qiladi. Ramazon kirishi bilan insonning ruhiyatiga nimadir ta'sir qiladi, lekin o'zi bilmaydi. Bu shu jannatning eshiklari ochilganligi, do'zax eshiklari yopilganligidan darak berguvchi bir ruhiy hisdir. Biz tashqi dushmandan go'yoki bu oyda anchagina himoyalanamiz. Aytish mumkinki insonlar, bo'lmasa Ramazonda ham odamlar gunoh qiladi-ku desa, bu insonlarni ko'pi o'zi gunoh qilish tabiatiga o'rnashib ketgan bo'ladi. Shayton qildirmasa ham o'zi gunoh qiladigan bo'lib qoladi. O'shaning uchun o'zini nafsidan kelib chiqib qilaveradi. Endi boshqa bir hadislarni sharhidagi ulamolari gapiga qarasak, hamma jinlar kishanband bo'lmaydi. Eng ashaddiylari kishanband bo'ladi. Demak, ba'zilari qoladi. Endi bu muborak Ramazon oyida biz ichki dushmanimizdan qutulish uchun Alloh taolo sizni bizlarga Ramazon oyining ro'zasini farz qildi. Mana shu Ramazon oyining ro'zasini tutishni boshlasak, biz nafsimizga qarshi kurashni boshlagan bo'lamiz. Mana ko'pchilik e'tibor beringlar. Mana shu iftorlik payti yaqinlashganda boru, odamlarning asab o'ynaveradi. Biling, bu nimadan bilasizmi? Bu nafs hakalak otishidan, nafs hakalak otishi boshlayapti. Kechqurun mana iftorlik paytida sabr qilib, duo qilib o'tirishda katta fazil bor. Chunki asosiy nuqta o'sha joyda bo'ladi. Nafs hakalak otadi. Insonning sabr bardoshi tugay boshlaydi. Ana shunda La ilaha illalloh, subhanalloh, astag'firulloh, Allohu akbar zikri bilan o'tirish kerak dasturxon oldida. Bir ikki kun o'tgandan keyin nafs o'zini joyiga keladi. Endi ahvol shu ekanda endi dedi, sabr qilamiz dedi. Odamlar ham boshini egib qoladi. Mana shu nafsga qarshi kurashish Ramazon oyida. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, ro'zadorga ikkita xursandchilik bor. Birinchisi iftorlik paytidagi xursandchilik. Va yeb ichgandan keyin xursand bo'lib yuziga tabassum kirib qoladi. Ikkinchisi qiyomat kunida Robbisiga yo'liqqanda yana xursand bo'ladi dedilar. Azizlar, mana shunday muborak Ramazon oyida nafs bilan kurashadigan oyda turibmizmi? Nafsimizni biroz bo'ysindirib olaylik. Ulamolar aytadilar, azizlar, 12 oyni 11 oyi biz tirikchilik bilan ovora bo'lamiz. Mayli, namoz o'qiymiz, farz namozlarni o'qiymiz, nafl ro'zalar tutamiz. Mana shu 24 soatingizni yaxshilab bo'lib chiqing. 24 soatdan judda borsa, yaxshi ibodat qiladigan odamning 2 soati ibodatga ketadi-da. 22 soati uyqu tirikchilik bilan o'tadi. Keyin hozir men aniq aytamanki,
6-7 saat telefon bilan o'tyapti. Hisob kitob qilib ko'ring. 11 oy biz dunyo bilan avora bo'lyapmiz. 11 oy tirikchilik, mana shu arzimagan foniy dunyo Alloh taolo rizqimizni zimmasiga olib qo'ygan bo'lsa ham, tirikchilik, ro'zg'or, pul topish bilan avora bo'lamiz. 11 oy. Bir oygina sal ta'til qilaylik. Bir oygina mayli tirikchilikni to'xtatmaymiz, baribir bo'laveradi. Azgina Alloh taolo tomonga ko'proq yuzlanaylik. Ko'proq kechalari ibodat qilaylik, iltijolar qilaylik Alloh taologa. Azizlar, bitta narsani aytaman men. Har qanday mamlakatni, har qanday yurtni fuqarolari agar xudojo'y bo'lsa, qalbi bilan tili bitta bo'lsa, Allohga rasmona ibodat qilsa, samimiy bo'lsa, Ramazondagi ibodatlari ko'p bo'lsa, Alloh taolo shu yurtga tinchlikni ham beradi, barakotning ham beradi, hamma narsani beradi. Bilib qo'ying, hamma narsa Alloh taoloning amri bilan bo'ladi. Shuning uchun bu oyni qadriga yetaylik, astoydil harakat qilaylik. Azizlar, bu oyning fazilati nimada bilasizmi? Bu oyning fazilati mana shu oyda Alloh taolo Qur'oni Karimni nozil qilganligida. Eng oxirgi ilohiy kitob Qur'oni Karim. Qiyomat kunigacha Qur'oni Karimdan keyin bironta kitob kelmaydi. Qur'oni Karim ummatning mo'jizasi. Bu Qur'oni Karimning nozil bo'lishligi Ramazon oyida boshlangan. Bitta rivoyatga ko'ra, sahihroq rivoyatga ko'ra, mana shu Qur'oni Karim Ramazon oyining qadr kechasida Lavhul Mahfuzdan Baytul Ma'murga dunyo osmoniga tushirilgan, yaxlitligicha tushirilgan. Keyin 23 yil davomida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lak bo'lib tushib kelgan. Ulamolar mana shu yerga bitta savol qo'yadi. Xo'p, nima uchun Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo Jabroil alayhissalom orqali Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga to'g'ridan to'g'ri Lavhul Mahfuzdan keltirmadi? Nima sabab? Ulamolar shunday javob beradi. Alloh taolo bu ummat naqadar sharafli ummat ekanligini farishtalarga e'lon qilishlik uchun bir muddat Qur'oni Karimni farishtalarning huzurida Baytul Ma'murda Alloh taolo saqlab turdi. Farishtalar ko'rdi, Qur'oni Karim Baytul Ma'murga tushdi. Qiziqadi o'z-o'zidan. Bu nima deb farishtalar bu ummati Muhammadiyaga tushiriladigan Qur'on dedi va bu ummatning sharafini Alloh taolo farishtalarga mana shu yo'l bilan e'lon qildi. Bu birinchisi. Ikkinchisi shuki, farishtalar o'zi ulug'. Farishtalar yemaydi, ichmaydi, er-xotinlik munosabatlarini qilmaydi. Alloh taolo buyurgan hamma narsani qiladi farishtalar. Gunohi yo'q, ularda sharaf bor. Ammo Qur'oni Karim ularning huzurida Baytul Ma'murda biroz tursa, ularning sharafi yana oshib ketadi. Biz huzurimizda Qur'on turib, o'zimizni sharafimizni bugun o'zimiz bilmayapmiz. Nima uchun bilasizlarmi? Mana shu yerda o'tirganlarning ichida Qur'onni xohlagan joydan olib o'qiydigan odam juda ham kam. Juda ham kam. 2004 yil haj safariga borgan paytimizda, bu oy Qur'on oyi bo'lgani uchun aytib o'taman, Indoneziya, Malayziyalardan borgan musulmonlar shunda bir joyda o'tirib oladi, Ka'bai Muazzamadan, Madina Munavvarada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjidlarida o'tirib olib faqat Qur'on o'qiydi. Biznikilar faqat do'kon yuradi. Endi alhamdulillah sal ko'payib qoldik Qur'on o'qiydiganlarimiz. Bu oyda Qur'onga kirishing. Alloh taolo farishtalar sharafli bo'la turib, ularning sharafini oshirish uchun ularning huzurida Baytul Ma'murda Qur'onni Karimni saqlagan bo'lsa, nima uchun bizning huzurimizda Qur'oni Karim bo'la turib bu sharafdan foydalanmaymiz? Bu oy Qur'on oyi. Ana shu Qur'onga ehtimom berishimiz kerak. Keyin muhtaram azizlar,
yon atrofni tozalab qo'yaylik. Yon atroflarimiz, masjid bormi, yo'llarimiz bormi? Mana shu jihatlarimizga biroz e'tibor qaratib qo'yaylik. Xonadonlarimizni pokiza saqlaylik. Chunki poklik iymonni chaqiradi. Iymon esa o'z egasi bilan jannatda bo'ladi. Poklik bor joyda iymon bo'ladi. Muhtaram azizlar, mana bu yil muborak Ramazon oyi inshaalloh taolo 11 mart dushanba kuniga to'g'ri kelyapti inshaalloh. Mana shu kundan boshlab, ya'ni dushanba kuni saharda turamiz. İnşallah saharda turamiz. Birinchi ro'zamiz kuni bo'ladi. Demak, yakshanba kuni kechki payt taroveh namozini o'qishni boshlaymiz. Demak, taroveh namozi Toshkent shahrida 20 dan 30 daqiqa o'tganda boshlanadi. Ya'ni xuftonni farziga o'sha paytda takbir aytamiz inshaalloh. Allohumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل وسلم وبارك عليه برحمتك يا أرحم الراحمين